Riyani jazmani bor ekan. Tikka aytmaysiz, narxini tushirib berasiz. Kelishib olamizmi sanemiz? Riyani jazmani bor. 8 ga berasiz. Chindi. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xola olasiz. 2,5 ming puli naqd. Qolganini bo'lib berishgacha kelishamizmi? Yurish turishi joy-joyida, hadoylari yaxshi. Razvallarichi? Puliga qarab beriladi. Puliga qarab turib, yo'lga 4 ming puli bo'lsa, 4 ming, 3 ming puli bo'lsa Dolora. Xudo xolasi yo'lda qilib kelishtiriladi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni g'oyibona sirli ravishda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Mana do'stlar, Anjon mashina bozori ochilibdi, keldik. Bundan bag'i gazini bosamiz. Yoqadigan videolar chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Agarda videoyimizni yoqsa like bosib, podelisa tugmasini ham bosib yasizlar do'stlar. Videoyimizni boshladik. Soraga obunachilarimiz uchun Tiko avtomashinasi ko'ringlarchi 2000-yilda ishlab chiqarilgan rangi oq svetda tikka mashina deyishdi egalari. Hozir birin-ketin ko'rishni boshlaymiz do'stlar. Akkumulyatorlari yaxshimi aka? Akkumulyatorlari yaxshi, motor hadovlari yaxshi. Xudo xolasa. To'rtta balon yaxshi ekan, motor hadovi yaxshi ekan do'stlar. Hop, mana ichki holatlari. Mana yurgani 2600 ming, motor bo'lgan ekan shekilli. 620 ming ekan. 5 talikmi, 4 talikmi aka? 4 talikmi, 5 talikmi? 5 talik. 5 talik luksusdan ekan do'stlar, mana orqadan ko'rinishlari. Kraskasi atbatda bor deyshtir, bir 40% 30%cha deyshtir. Yana bir qator filorasilar nimasini, ma'lumotini. Aka, narxini qancha deyapsiz? 2200 ga beraman, bo'ladi. 2200 ga beriladi? Bo'ladi. Bo'laygani oxiri akachatingda. Shunga kelishiladi? Ha. Dokumenti joyida. Davenizga berasizmi? O'zim. O'zingiz. Egalardanmi yoki tirichlikmi? O'zingiz nomingizda behijolat bitaveradi dokumentlar. Mana do'stlar, tay qismlari. Xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga kelishamizmi? Ha aka? Kelishmaymiz, sotamiz. Faqat naqd pulga sotiladi. Yo'lda qilib kelishtirib beringlar ekamiz. Bittagi Tiko avtomashinamiz, ko'ringlarchi, nechinchi yil aka? 99. 99. O'zingiznikimi yoki tirichlikmi? Ha aka? Tirichlikmi? Yo'q, o'zingizniki. O'zlayniki, dehqonlardan. Uyga sotib olganmiz. Aha. Tushunarli. 3 talik motor, Atlan akkumulyator. Motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q, yo'q. Motor rasxoti yo'q. 4 talik, 5 talik korobka? 5 talik. 5 talik. Oldi orqasi butunmi? Yo'q, jichcha orqasi bor, kaltay. Oldida, orqada? Kraskasi bor. Kraskasi bor mana do'stlar. Hop. Kraskasi bor ekan. Tomdan past aylanasigami? Hay. 50% orqasi ham ochiq ekan. Mana. Hozir tay qismlarini ko'rsataman do'stlar. Mana tay qismlari yaxshi holatda. Bo'lganda ham. Aka, qochirmasdan qanchaga deysiz? 1700 ga beramiz. 1700 kami bor. 1,5 da atrofida telefon qilaylikmi? Bo'lmaydi, 1,5. Qanchani atrofida telefon qilaylik? Qanchaga bermaysiz? Beramiz. 50 dollar etib beramiz. 50 dollar yo'li bor. Boshqa mashinaga ustiga kelishilaveradimi? Kelishtiriladi. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini 5-6 oyga, 3-4 oyga ajdanasi yo'q. Bankgacha, bunga bank beradimi? O'zaro ajdaniya qilaylik aka. Bankga bersa kerak. Bank beradi. Bir 8 milloncha bersa kerak, adashmasam. Yo'lda qilib kelishtirib beringlar aka, dokument o'zingizning nomingizda. Xudo xolasa. Bozorlaringizni bersa aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun Damas avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan yangi, yurgani qancha aka? 93 ming yurgan. Salafalla taqib qo'yibsizlar-da chiroyli qilib mana. Egalardan tirichlik bas xudo xolasa. Davenizga ham beraverasizlarmi? Davenizga ham beraverasizlar-da xudo xolasa. Mana ichki holatlari do'stlar. Mana 93 ming kilometr yurgan. Mana mos korobka. Yaxshi, hamma yo'q. Javob xudo xolasa. 65 talik temir metanmi? 65 talik temir metan taylari do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari luksidan ekan-da. Dvorniklari bor, luksidan. Opa. Kraskasi nech foiz endi aka? Toza? Petno rextopga chizilgan qirilgan joyi? Yo'q. Yo'q, xudo xolasa. Agar biror 5%cha topib olsak, puldan tushib berasizmi? Beraman. 500 dollar tushib beraverasizmi? Beraman. Lavz-lavz. Narxini qancha deyapsiz aka? 7000 kami bor. 7000 kami bor. Chi tikka aytyapsiz, yo'lda qilaylik aka. Kami bor, endi so'raydi-da. Yo'lda qilib kelishtirlar, qanchaga bermaysiz atrofini? 62 ga beraman. Jicha qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Yo'q. Faqat naqd. Naqd. Yarim pulimiz naqd, qolganini
bank orqali imkoniyati yo'q. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. Bittagi Damas avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, maloshni svetda ko'ringlarchi. To'rtta balonni o'rta miyona, oldilaricha o'rta miyona ekan, orqasi bo'lmaydi holatda. Xo'p. Mana ichki holatlari yurgani motor bo'lganmi? Motor bo'lgan. 677 km yurgan ekan do'stlar. Chixol poli qilingan, hamma yo'q joy-joyida. Rushnugi o'zining Damaslarda kasali do'stlar. Moskarobka ovoz? Yo'q. Yo'q, xudo xolasa 65 talik temir meta o'rnatilgan. Bo'lganda ham dvorniklari bor. Holati yaxshi. Xo'p, kraskasi nech foiz aka? Kraskasi 20% 20% kraskasi bor-a? Moskarobkalari tiniq. Kapalakda qatta 20%. Betta chipcha shilingan yonboshlari. İçiga o'tmagan? Yo'q, ichiga o'tdi. Aka tirichilikmi, to'g'risini ayting. Tirichilik-a? Yo'lda qilib kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 4800 kami bor. Qanchaga bermaysiz aka? Birinchi bozori. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Bankachi. Aha. Banka ham kelishaveramizmi? Banka ham kelishaveramiz. Boshqa mashinaga? Ha, kelishaveramiz. Ha, Tikyodan boshlab? Yo'q, Damazga bartir. Damazga bartirga kelishaveradi ekan. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun Matiz avtomashinasi ko'ringlarchi. 2008 dizmi yilini aka? 2008 dizmi? 2005-yil ekan. Prostoy. Prostoy ekan do'stlar. Yurganlari, voy, kallam. Motor bo'lganmi? Motor bo'lmagan, o'zi qaytarilmagan. Qaytarilmagan, 661 ming km yurgan, poliklar tashlangan, chixol poli qilingan ekan mana do'stlar, ichki holatlar. Aka to'g'risini aytdi, tirichilikmi yo egalaridanmi? Egalaridan, ha? Xudo xolasa. Mana davernistga ham beraverasizmi? Davernistga berilmaydi. Mana bu tomondan ko'rinishadi. Nech foizcha kraskasi bor? Mash kirillada, nari kirillada. Oldi butunmi? Oldilari butun. Hozir oldini ham ochamiz. Oldini ham ochib qo'ying aka. Oldi orqasini bitta ko'rib olamiz. Oba, oba. Mana do'stlar. Xo'p, 3 tali motor. 3-chi pakalanda reduktorimiz, atlan akkumulyator, mana holatlari. Yaxshi, bez gidravlika prostoy. Bu yerda ham jindek kraskasi bor ekan do'stlar. Sal bilinyapti. Xo'p, yengil sachib qo'yilganmi unga? Hech nima qilmagan-a? Yengil sachib qo'yilgan ekan oldiga. Xo'p, orqasini ochsak atbatida ko'ryapman do'stlar. Atbatida kraskasi bor ekan. Narxini qancha deyapsiz aka? 3 kami bor. 3000 dollar kami bor. Icha tikkarog'i yo'lda qilinglar 65 tali 75 tali ekan. 65 tali. Icha kattaga o'xshatdi. Qanchani atrofida bermadingiz aka? Aka hali bozor bo'lmadi. Endi keldim. Biz ham qilib ko'raylikmi aka? 2.5 ga bera olasizmi narsani sen? Qanchani atrofida telefon qilaylik? Arzorroq aytsa sotilib ketadi aka. Yo'q, beramiz aka. O'zgina shu aytganimiz ham yo'q emas. Ko'ryapsizmi mashinani? Yo'lda qilib o'tib beriladi, boshqa mashinaga barterga? Yo'q, unaqalar yo'q. Faqat naqd pulga. Misol uchun aka 10-15 kunga cho'ziladi, bankka kelishsa bo'ladimi? Yo'q. Bankka ham imkoniyati yo'q, faqat naqd pulga kelishlar ekan. Egalaridan, dehqonlardan do'stlar. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Navbatdagi Matiz avtomashinamiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan Best. Xo'p, egalaridanmi aka? Egalaridan davernistga ham beraverasiz. Davernistga ham berilar. Yurgani qancha? 260 ming yurgan halolib pok. Yurgan, ha? Mana bu tomondan ko'rinishlari, oldi orqasini ko'rsak, juda ham yaxshi holatda, bejirim. Mana do'stlar. Xo'p. Yurish turishi, hadavoylari yaxshimi? Hamma yo'q, joy-joyida. Oba, mana do'stlar, bu tomondan. Xo'p. Mana tay qismlari 65 tali temir meta o'rnatilgan. Shu tomonda yengil bo'lgan deyapsizmi? Shu tomonda yengil. Robotga ishlab olgan. Ichiga o'tmagan tekshirib olaveramiz. Ashpkalar deyachib, xudo xolasa. Hop, oldini ko'rsak endi to'ttali motor. Motor rasxoti yo'qmi? Yo'q, motor qilingan yangi. Ha, motor qilingan yangi. Obkatkadan chiqqan. Ha, chiqqan. 3-chi pakalanda reduktorimiz, gidravlika. Hop. Akkumulyatorimiz yaxshimi? Yangi. Oba. Bu tomonda oldi orqa pechat. Pechatni olasan. Narxini qancha deyapsiz aka? 3500
3.5 ming kami bor. Aka 207 ga berasizmi? Bozor tashadi. Yo'q, jicha tepasida. Qanchaga bermadingiz? 3 ga berdim. 3 ga berilmadi. $50 qo'shsa ketadimi? Jicha qo'shilsa ketar ekan. 3 tepasida bitar ekan do'stlar. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bank orqali variantgacha. Variantga qanchagacha berasiz? 5-6 oy. 6 oygacha variantga imkoniyati bor ekan do'stlar. Yo'lda qilib chiroyli qilib kelishtirib beraylar xudo xolasa. Bozoringiz bersak, sog' bo'ling. Bizdagi MX Space'da Matiz avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi. Diskasini qo'yib bo'lsa 8-9 bo'lib qoladi. Ha, konditsionerlari bormi? Konditsionerlari yo'q. Xo'p, balonlari o'rta miyona chidasa bo'ladi. Shirasi bor, mana do'stlar. Prostoy salon ekan ichkarilari. Xo'p, mana 168 ming kilometr yurgan halol pokimi? Halol poki, 5 tali karobka, rushnoylari ham hamma yo'q ishlaydi. Ishlaydi, xudo xolasa. Oldini ochdik, orqasini ham ochib qo'yamiz aka. Xo'p, shumka qilingan ekan ish, ha? Eshiklar shumka qilingan. Davenskiy ham berasizmi? Davenskiy ham beriladi. Ikkinchi paketlarda reduktorimiz, 3 tali motor, Atlant akkumulyatorimiz. Oldilari butun yaxshi. Mash tomonda bormi aka? 2-ta krilyosida bundan oldingi mashinaga o'xshab, xuddi shunaqa ekan do'stlar. Mana metan bag'i kraska bo'lgan ekan, ichiga o'tmagan ekan. Boshqa detallarni topib olsak, $500 o'tib beraverasizmi? O'tib berilar ekan. 65 talik temir metan, shumka bo'lgan ponni. Aka, to'g'risini ayting, tirichilikmi? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Narxini qancha deyapsiz aka? 3700 kami bor. 3700 kami bor. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, barterga yo'q. Barterga yo'q. Aka, 207 ning atrofida mo'jal qildik. Bo'laveradimi? Qancha? 3 tepasida bitadi. Yarim pulimiz naqd bo'lib ajlanyapsizmi? Yo'q, naqd pul yo'q. Bankka? Yo'q, naqd pul. Bank beraveradi. Bankka kelishlaveradi, xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar akamiz. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Spark avtomashinasi juda ham chiroyli, yaxshi holatda. Nechinchi yil aka? 12 o'zi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, to'g'ri tirichilikmi egalaridanmi? To'g'risini ayting. Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xaravoylari yaxshi ekan, ha? Xudo xolasa, balonlar 4 ta balonni yangidek. Xudo xolasa, mana do'stlar. Ikkinchi payisi mexanika do'stlar, mana. Ichki holatlari, yurgani qancha aka? 239 ming. 239 ming, ha? Ha, 239 ming yurgan. Motorda rasxoti yo'q. Xudo xolasa. Eski mi? Aha, minilmagan ekan. Yana bir qator o'zingizdan ko'rasizlar, gidrolika, 1.5 avion motor, energiya akkumulyator yaxshi holatda bo'lganda ham bu qator tekshirib olinadi. Kraskasi necha foiz aka? 50%. 50% qaysi tomonlarda? Tovolarda o'z qo'yamiz. Ha, o'zlari topib olar ekansizlar do'stlar. Ya boshqacha odam ekanlar, akamiz ham yo'lda qilib kelishtirib beradilar degan umiddaman. Xo'p, Davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy ham Gireneğine kullanılır ki xudo xolasa. 65 talik temir metan. Bugün de pulga yarasha maşina bo'lsa gerek. Narxini qancha deyapsiz? Narxini 4700 kami bor deyapti. 4700? Aka, yo'lda qilib 4 atrofida kelish. Yo'q. 4.5 mingga oxir berib boraman. 4.5 mingga oxir. Bo'lib berish varianti yo'qmi? Yo'q, varianti yo'q. Faqat naqd bankka. Matizni puli yo'q. Yo'lda qilib kelishtirib beraylar, xudo xolasa. Imkoniyati bor bankka. Nimaga qilib beramiz unda? Nomiga o'tkazib berilmas ekan, xudo xolasa. Bozorlaringni bersak, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Spark avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi holatda. Yurgani qancha aka? 170 ming kilometr yurgan ekan. Hadova chaslari yaxshimi, yurish turishlari? Tuzish, shirasi bor, xudo xolasa. Mana do'stlar, ichki holatlar, ikkinchi payisa mexanika, chig'ol poli qilingan, poliklar tashlangan. Aka, to'g'risini aytinglar, egalardanmi yo tirichilikmi? Egalardan, ha, xudo xolasa. Mana bu tomondan ko'rinishlari, pardalari bilan qo'shib beriladi. Mana do'stlar, tomondan ko'rinishlari. Xo'p, orqasini ochsak, hozir xo'p, qulp ekan, hozir ochamiz kalitini. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari, do'stlar. Ko'rindigan umiddaman. Oldini ochib olsam endi. Sekin. Mana, yo, birinchi payisi. Ekan do'stlar, mexanik ekan. Mana. Bagaji ham orqasi. Hop, 1.5 avion bo'lish kerak motor. 1.5 avion.
16 klapan, 4 poşet. 3 paketinden reduktörümüz. Kanistanları yok. Prostoy kanistanları yok. Enerji akümülatör. Halatı yakışı mı? Halatı yakışı. Yolda kaldırmaydı da olası. Da olası. Hop, orkası açıldı. Davranızken belirli uğradı mı? Belirli uğrarken dostlar, yine telefon kılıp, egesi onun nereye gittik oldu, ortakları demekle yaptı. Sual cevap kılın yaptı. Davranızken belirli uğrası mı? Hayır. Davranızken. Davranızken belirli uğradı da olası. Narkını kança diyorsunuz? 5000 kamı var. 5000 kamı var. Kança? Hama dokument bo'la oladi xudo xolasa. Eshi bilan kirilar almashgan. Eshi bilan kirilar almashgan. Kraskasi 20% 30% 30% ga bormaydi. Eshi 2 yil bor. Ay tomonda. Bo'lari qanchaga bermaysiz aka? Bera olamiz aka. Qancha nato? 400 ga bera olamiz. 4600 100 dollar tushgan aka yana. So'radim obunachilar uchun. Bo'ldi beramiz. Ana 100 dollar imkoniyati bor ekan boshqa mashinaga barterga. Kelishilmaydi. Naqd pulga faqat. Bank orqali-chi? Yo'q. Faqat naqd pulga kelishiladi, egalaridan, dehqonlardan do'stlar yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Siz bir so'ragan obunachilarimiz uchun mana Nexia 1 avtomashinalariga ham yetib keldik do'stlar. Xudo xolasa yo'lda qilib kelishtirib beradilar akamiz. Nechinchi yil? 2004. 2004 yurganlari qancha endi? 500 mingdan oshiqroq motor bo'lgan. Mostlarda nima? Mosta yo'q, mosta yo'q. Hada o'ylar, adashib ketdim. Hada o'ylarda ishi yo'q, aka. Hada o'ylarda ishi yo'q. Aka, to'g'ri tirichilikmi egalaridanmi? Tirichilik. Egasining narxida kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Hozir ko'ramiz. Oba, kapotlari ham og'irgina. Xo'p, mana do'stlar. Tomondan ko'rinishlari. Ichiga ketadi. Oba. Motor rasxoti yo'qmi? Yo'q. Motor rasxoti yo'q, gidravlika, akkumulyatorlarimiz yaxshimi? Akkumulyatorlari yangi deyshyapti do'stlar. 3-3 paket. Ha. Propanda. Yo'q, metan. Metan. Propanga o'xshab ketar ekan-da. Nimasi? Reduktori. Xo'p. Yurishtirishlari yaxshimi? Razvallari qalay aka? Razvallari zo'r. Xudo xolasa. Tayini ham bitta ko'rib olamiz aka. Mana damkirat kuluch, mana zapaskalari yetib olishga bemalol yetadi. 100 talik temir metan. Ha. Temir metan ekan 100 talik. Kraskasi nech foiz aka? 5-6 foiz ekan. Qaysi detalda aniqrog'i? Oldi kapotni betida. Oldi kapotni 2 yil o'ldi. Atbatida jichitcha bor. Tekshirib olinaveradi, xudo xolasa. Agar aytilgan joydan boshqa joydan topilsa, 700 dollar o'tib berasizmi aka? Ko'rib olsin. Ko'raversin, yo'lda qilib kelishtiriladi, xudo xolasa. Naqta xaridorimiz qancha deyapsiz? 4000 ga ozgina tushib beriladi. Aka, bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Faqat na, bank orqali? Bankdan bo'lsa bo'ladi. Bankdan kelishish imkoniyati bor. Boshqa mashinaga? Matizga bartadi. Matizdan boshlab kelishish imkoniyati bor, xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib berasizsa, xudo xolasa aka, bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz, ko'ringlarchi, holati yaxshi holatda. Nechinchi yil aka? 2003. 2003 yilda ishlab chiqarilgan, davranizga ham berasizmi aka? Davranizga ham beriladi. Motorda rasxoti yo'qmi? Motor rasxoti yo'q. Aka, to'g'risini aytdi. Tirichilikmi yoki egalardanmi? Tirichilik. Tirichilik. Rostini aytganingiz yaxshi-da. Hop. Atlon akkumulyator, gidravlika, 3-3 paketli reduktorimiz, umuman yurish turishi, razvallari yaxshi. Oldi orqasi butunmi? Bitta eshigida. Ha, bitta eshigida. Mana shu tomonda? Naryoqda. Xo'p, mana do'stlar, yurgani 600 ming. Motor bo'lgan ekan-da. Motor bo'lganmi? Motor bo'lgan. Xo'p, hadoylari yaxshi, ha? Hadoylari yaxshi. Mana do'stlar, holati. Xo'p, zapaskasi ham bor. Sizga bo'ladi. Narxini qancha deyapsiz aka? 3800 kami bor. Aka, 3800 deyapsiz, to'g'ri qilib 3 ga kelishaylik, narxdorimiz bor. So'raganda aybi yo'q. Qanchaga bermadingiz? Endi chiqdi-ku. Birinchi bozori. Qanchani atrofida telefon qilaylik? Ush tepasida. Ush tepasida telefon qilinadi, yarim pulimiz naqd. Qolganini naqd pulga. 1-2 oyda nima qilaylik? Pulga sotamiz. Bankkachi. Bankka ham imkoniyati yo'q. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q.
Fakat naqd pulga kelishlar xudo xolisa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2008-yilda ishlab chiqarilgan shirali mashina ekan do'stlar. Yaxshi holatda. Balonlari ham o'rta miyona. Zavodskoy. Zavodskoy. Egalaridan tirichilik? Yo'q. Dehqonlaridan. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlar prostoy salon. Yurganlari? Yo'q. 44 ming yurgan. Halol-u pok yurgan. Hali hech qancha yurmabdi, zo'r. Mana, kraskasi ham toza. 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 Mana. O'shancha shirali ko'ringan ekan-da mashina. Xo'p, yaxshi. Nexia 2 rulli o'rnatilgan. O'rnatilganda ham davenskiy ham beraverasizlarmi? Dons motor, davenskiy ham berilar ekan, 3-chi pakalini reduktorimiz, atlana akkumulyator, bez gidravlika, prostoy. Xo'p, mana verkalari, qiziqqanlar uchun. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari, hozir gazlarni ham ko'rsak. Oba. Mana do'stlar. Mana do'stlar. Yuksalikdan birbet o'rnatilgan 4100 ga naryadni Nexia 2 qilishyapti. Mana taylari butun holati yaxshi. Chilingan qirilgan joylari? Yo'q. Toza. Narxi qancha deyapsiz aka? 6.5 ming kami bor. Jinda tikka aytyapsiz, yo'lda qilaylik. Yo'lda qilib bering. Xaridori naqd. Telefon qilamiz, danganini tushib beraveradi xudo xolasa. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Faqat naqd. Yarim pulimiz naqd, qolganini bankdan olib beramiz. Boshqa mashinaga, barterga faqat naqd pulga kelishlari xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Ikki so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 2 avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ko'raylikchi, bir qator davenskiy ham beraverasizmi? Davenskiy ham beraverasiz xudo xolasa. Balonlari o'rta miyona, xadovoylari yaxshimi? Xadovoylari yaxshi. Xo'p, yurish turishi razvallari yaxshi xudo xolasa. To'g'risini ayting, tog'a, tirichilikmi egalardanmi? Egalardan. Mana do'stlar, egalardan ekan. Yurganlari qancha endi? 170 ming yurgan. Qimmatga so'radim shekilli. Kirillik kapot ichiga o'tgan, o'tmagan? O'tmagan ichiga. Ola. Mana do'stlar, dons motor, gidravlika, akkumulyatorimiz yaxshi. Yangidek 3-chi pakalini reduktorimiz. Oldilari butun yaxshi. Mana yoppa ko'rinishlari qiziqqanlar uchun verkalari o'chib ketib qopti. Mana shu tomonda ponni sachilganmi? Yarmi, qattiq qatigacha. Ha, metdan deb sepilgan ekan do'stlar. Orqasini ham ko'rsak endi. Orqalari ham. Mana bu tomondan ko'rinishlari 100talik temir metan o'rnatilgan. Baba dam kiratkulish zapaskalari yaxshi, chiziq o'chgan. Chidasa bo'ladi. Yangi bas, chiziq o'chgan holatda. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6000 jitcha tikka aytyapsiz, to'g'a. 4.5 beramiz. Naqsan emas. 5000 beraman. 5ga bermadingiz. Jinda qo'shsa ketadi, to'g'ri. Bo'lib berish varianti yo'li? Naqd bu. Faqat naqd. Bank orqali? Bank orqali ham beraveraman. 1-2 ajdana qilib bering. O'zaro nasiya savdo qilaylik. Nasiya savdoga imkoniyat yo'q. Xudo xolasa bankdan pulini chiqarib bersa bo'laveradi. Bozorlaringni bersin, tog'a, sog' bo'linglar. So'raganlar uchun mana navbatdagi Nexia 2 avtomashinamiz nechinchi yil, tog'a? 2010-yilda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi holatda, xadovoylari yaxshimi? Hamma yo'q yaxshi. Yurgani qancha? 218 ming. 218 ming yurgan, halol-u pok. Halol-u pok. Motor ochilmagan. Sons trambler. Ana bu. Luks kondisioner. Orqalarini ko'rib tursak, aka yopib emassa. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy ham berilar ekan. Mana 100talik temir meta o'rnatilgan. Xo'p. Men kelishim bilan xaridorlar ham kelib oladi, ha. Mana bozorini bersin, tezroq sotilib ketsin mashinalar. Oba, mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, kraskasi nech foiz aka? Mana shu yerda bor ekan. Mana bu yerda bor ekan. Tarimsizda bor ekan. Mashinaga tomondan bo'lsa kerak. Qaysi detallarda? Pastda, karniz tarafda, molding pastida. Keyin kirillarda bor ekan. Ichiga o'tmaganmi? Mana shu yerda bor ekan do'stlar. Xo'p. Kondisioner, gidravlika, 3-chi pakalini reduktorimiz, akkumulyatorimiz yaxshimi? Yaxshi.
kök eken dostlar. Narxini qancha deyapsiz? 5000. 5000 kami bor. Bor kam. Aka, naqsaningiz, naqsaningiz to'g'riga berib yuborasizmi? Yaxshi, bu ham to'g'ri. Qanchaga bermadingiz? Men bozor, bilishyapman. Sir bo'lmasa. Yopishtirib ayting, o'sha aytib qilgan narxini realni. 44. 44 ga bermadingiz. So'rab qo'yganingiz yaxshi bo'ldi. Boshqa mashinaga barteriga kelishaveramizmi? Yarim pulimiz naqd qolganini bankka. Bu bor, o'zini banki bor. O'zini banki bor. Endi qanchasi bor? 17 million, 18 million. Ay, to'lab olgan bo'lsak qancha beramiz? Menda akam bilan kelishasiz. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Tayyor banki, banki ham bor ekan. Yengilroq so'ragan obunachilarimiz uchun mana. Egalardan tirichilik? Yo'q. Egalardan, dehqonlardan. O'zini. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bozorlangni bersin, to'g'ri. Sog' bo'linglar. Navbatdagi Nexi 2 avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 9-yilda ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi. Dons motor, 3-3 pakali reduktorimiz. Akkumulyatori yaxshimi, aka? Akkumulyatorlari yaxshi. Yurgani qancha? 322 000. Motor bo'lgan, bo'lmagan? Bo'lmagan. Hadovlar yaxshi? Hadovlar. Tiniq, behijolat, razvallarichi? Razvallari yaxshi, yurishtirishlari xudo xolasa. Behijolat. Aka, to'g'risini ayting. Faqat to'g'risini aytasiz. Tirichilikmi, egalardanmi? Ha, aka. Dehqonchilik yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Xudo xolasa, davenskiga ham berib yuborarkansiz-da. Davenskiga ham berilar ekan. Behijolat dokumentlari. Tekshirib olinglar, xudo xolasa. Hop, 100 talik temir metal o'rnatilgan. Oba. Mana. Zapaskasi bor, shiralik tizig'i o'chgan xolos, do'stlar. Hop, bu tomondan ko'rinishlari, u tomondan ko'rinishlarini ko'rsatdimmi? Ko'rsatmadim. Bu tomondan ko'rinishlari mana. Kraskasi necha foiz aka? Oldi kirilo, chap kirilosida, shopirning yon tarafida kraskasi bor ekan. Ich. Bu yerda. Bu tomonni qarab turinglar. Bu tomonda, kapot ichida. Narxini qancha deyapsiz aka? Yuroring aka, yuroring. Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming kami bor-a? Ha, qanchaga bermaysiz aka? Birinchi bozori. Birinchi bozori 4,5 deyishyapti. 4,5 dedingiz-da? Aka, naqsanemiz aka. Bozor ham oldingidaqa tez emas aka. Ko'rib turibsiz. Yopishtirib ayting, qanchaga berasiz aka? 41 ga beriladi, xudo xolasa. Bo'lib berish varianti ham bormi? Faqat naqd pulga kelishiladi. Aka, yarim pulimizni naqd qolganini bankdan olib beramiz. Ungachi? Kelishish imkoniyati bor, 1-2 oyga ajlanasizchi. Faqat naqd pulga. Boshqa mashinaga barterga? Faqat naqd pulga bank yo'liga ham kelishish imkoniyati bor ekan. Bozorlangni bersak, sog' bo'linglar. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun Lacetti avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 1.8 motor, 16 klapan, 4 ta poshin gidravlika. Yurganlari qancha aka? 234 ming yurgan, ABS sistema, gidravlika, akkumulyatorlari yaxshimi? Ham yo'q ishlaydi. Motor rasxoti? Behijolat-a. Hadovlari yaxshimi? Yurishtirishlari, razvallari yaxshi ekan do'stlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Tez-tez so'rab bilib olamiz do'stlar, imkoni boricha. Ey, mikrofonimiz qani? Olib berasiz? Olib berilarga qo'yib berilar ekan. 5% kraskasi bor. Fonni kraska. Adaveringizga ham berib yuborasizmi? Yo'q, nafta zotani bu hozir. 100 talik temir metal o'rnatilgan. Bo'lganda ham balon ham o'tgan qo'yilgan temir. Temir balon o'tgani qo'yilgan. Zapaskalari kraskasi o'chgan, 1-2 marta tushgan ekan xolos. Optra faralar. Bu tomondan ko'rinishlari, old orqasi butun. Nima bo'lganiga kraska bo'lgan ekan? Fonni. Shilin metgan orqa. Fonni seforilgan ekan. Aka, to'g'risini aytgan, aytgan ekan, tirichilikmi egalardanmi? Egalaridan tirichilik emas, dehqonlardan. Narxini qancha deyapsiz aka? 7000. Jichcha tikka aytyapsiz aka. Beramiz. 7000 emas. Hop, 5,5 sanaymiz. Yo'q. Bitta so'rab ko'rdik biz ham. Qanchaga bermaysiz aka? Endi keldik bozorga. Birinchi bozori Rianni jazmani bo'lsa qanchaga berib yuborasiz aka? Yopishtiribroq ayting aka faqat. 68 ga. 68 ga beriladi. Bo'lib berish varianti yo'li?
Naqd bersa yaxshi bo'ladi. Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ona jicha tikka aytyapsiz aka. Biror oyga beraman. Biror oyga ajdaniyasi bor. Bankka ham kelishtiraveradi. Boshqa mashinaga bartirgan? Yani jazmani bo'lsa yopishtiring aka. Shunaqa mashina ashinga yarasha. Yurishtirishi yaxshi bo'lsa. Xudo xolasa. Bozoringiz bo'lsa aka, sog' bo'ling. Bemalol telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumotini bilishlaringiz mumkin. Ya'ni jazman uchun yo'lda qilib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bozoringizni bersang aka. Mana do'stlar, navbatdagi Lacetti avtomashinamiz rangi oq svetda nechinchi yil aka? 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 174 ming yurgan. Motor balonlari yaxshi, hadovoylari yaxshimi? Hadovoylari yaxshi ekan. Ejigar pultlari bilan do'stlar ishlayapti mana. Hop, motor rasxoti yo'qmi aka? Motor rasxoti yo'q mana. Ikkinchi pozitsiya. Hop, ikkinchi pozitsiya ekan. Toza mana. Sidinalari yaxshi holatda do'stlar. Chiqol poli qilingan mexanika. Hop, orqa oldini ko'rsak. Hola. Pardalari bor. O'yinni ham davenisga ham beraverasiz nimaga? Davenisga ham berilaverar ekan. Hop, shumka qilingan 100 talik temir metan. Hop, orqasi ochila qol, sim ochila qol. Voy voy voy, ochil, ochil, ochil. Ana, ana, ana. Voy, ko'rinmayapti. Kattaroq ochish kerak ekan. Bo'ldi. Ko'rinmadi. Ko'rinmadi aka, zapaskalari bor. Yaxshi holatdami? Zo'r. Yaxshi. Shumka bo'lgan-a, ponni. Ponni shumka bo'lgan. Akraskasi necha foiz aka? Oldi tarafda. Bu eshik bilan shilingan ega, ichiga o'tmagan ashkalarni tekshirib olinglar. Aka, to'g'risini ayting, tirichilikmi egalaridanmi? Egalaridan, xudo xolasa. Egalaridan, narx dehqonlardan. Narxini qancha deyapsiz aka? 7000 ga akacha tinni. Oxirgi narxi 7000 deyilyapti. Ekan jitcha o'tib bering aka. Ana bo'lmasa. Lavz 25 dollar o'tib beraman dedilar, javob bo'lsa dedilar. Bo'lib berish varianti yo'li faqat na bank orqali bitqizaveramizmi? Bankda kredit bo'lsa yopib beramiz. Ha, yopib berilaveradi. Agar o'zimizni zug'olamiz desa ham kelishaveradimi? Imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Faqat naqd pulga, jicha ajdaniyasi ham bor ekan. O'zlaringiz zug'olsalaring. Obunachilarimiz uchun mana Gentra avtomashinalariga ham keldik. Do'stlar, 2016 yilda ishlab chiqarilgan, holati ideal holatda. Yurgani qancha aka? 115 ming yurgan. Davenisga ham beraverasizmi? Davenisga ham berilaverar ekan. Xo'p. Balonlari yaxshi, hadovoylari ham yaxshimi? Hadovoylari ham yaxshi. Xo'p. Ikkinchi pozitsiya. Yo, 1mi? 1 yevro, 1 yevro. Mana do'stlar, oyna ko'targichlari orqasini ossak, mana bu tomondan ko'rinishlari yoqqa, barlari bor. Mexanik korobka, mana avto sistemalari. Xo'p, orqalarini ko'rsak endi. Ova, partalari bor. Bo'lganda ham optra faralar 100 talik temir metan o'rnatilgan. Mana zapaskasi yurgan tushgan, tizdiqi o'chgan xolos. Kolonkalar boshqachasidan ekan, ha? Yaxshi holat degan. Hadovoy chaslari yaxshi aka. Yurish turishi razvallari zo'r. Narxini qancha deyapsiz aka? 83 kami bor. 83 kami bor. Aka, tirichilikmi egalaridanmi? Yo'q, tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Qanchaga bermadingiz? 79 ga berilmadi. Aka, o'sha bermagan narxingizga narxsini sek etadimi? 8 ga bo'lsa beraman. 8 ga bo'lsa berib yuboringlar, xudo xolasa. Aka, yarim pulimizni, qolganini 1 yilga variantga. 6 oyga. 2 oy, 3 oy. 2 oy, 3 oy ajdaniyasi bor. Bo'pti, bankka kelishamizmi? Bankka kelishamiz. Boshqa mashinaga ustiga? Barterga ham kelishdi, imkoniyati bor. Bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar. Qana mashinalarga kelishamiz? Farqi yo'q. Tikodan boshlasa kelishaveradi, xudo xolasa. Ko'rgan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi Gentra avtomashinamiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, shiralik mashina. Bo'lganda ham balonlari yaxshi, hadovoylari yaxshimi? Razvallari yaxshi. Yurgani qancha? 288 ming yurgan. Mana oyna ko'tar. Kraskasi top toza. 2 birinchi pas. Birinchi pasda mana ichki holatlari, orqa ko'rinishlari do'stlar. Tapedalari mana bo'lsa. Orqalarini ko'rsak, oldinlarini. Xo'p, poliklar tashalgan. Kraskasi toza deyildi. Shilingan, qirilgan joyi yo'q. Xo'p.
Bir yarım abiyon motor, 3-3 pakelene reduktorumuz, kondisyoner, atlan akkumulator, gidralika, ABS sistemi. Bor. Ham yo'g'i joy-joyida. Rasxoti yo'q deyildi, do'stlar. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Orqasini ham ko'ramiz hozir. Orqasini ham ko'ramiz imkoni boricha. Mana bu tomondan ultra faralari uzuni. Xo'p. Ana 100 ta litr metan orqasi ochila qol sim-sim. Mana zapaskasi yetib olishga yetadi. Holati o'rtacha o'rta miyonada. O'rta miyona. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Aka, narxini qancha deyapsiz? Narxini qancha deyapsiz? 8000 kam. 8000 kami bor. Tirichilikmi, egalaridanmi, to'g'risini ayting. Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xolisa. 1000 taka. Qanchaga bermaysiz aka? Hali qilishgani yo'q. Birinchi bozori. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Faqat naqd pulga kelishiladi. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. Bu so'raga obunachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinasi 2018-yilda ishlab chiqarilgan Ravon brendda chiqqan ekan do'stlar. Holati ideal holatda mokri asfalt deyiladimi? Chokko. Yurgani qancha aka? 56000 yurgan aka. 56000 km yurgan, sakay diskasi qo'shib beriladi. Turishida sotiladi. Hadoylari yaxshimi? Razvallarichi? Ham yo'q, joy-joyida. Mana do'stlar, mexanik karobka. İkinci payısı ekanda? Birinci payısı ekanda. Birinci payısı euro. İltiralariga qarab turib, mag'li mexanik ekan mana do'stlar. Oyna ko'targichlari, mana. Ichki holatlari. Xo'p, aerobaklari bor, ikkita. Oldi orqasini ko'rsak. Xo'p, knopkasi bor, ha? Pultda ejikar? Yo'q, o'zi radnoy pultlar ekan do'stlar. Mana. Hozir ko'ramiz. Davernskiga ham beraverasizmi aka? Davernskiga ham beriladi. 1.5 abion motor. ABS tormoz, gidralika, akkumulyatorlari yaxshimi? Yaxshi. Akkumulyatorlari yaxshi. 5 kondisioner. Hop. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Chizilgan, qirilgan joylari? Men aka sarap emas, kichacha endi xonada bo'ladi. Radnoy o'zi, ha? Radnoy zavodskiy. Albatta sal-sal yuvilganda shilingan. O'sha yuvilganda shilingan. Mhm. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Faralari o'zgacha bo'lganda ham archa deyiladimi? Archasidan mana zapaskasi hali tushmabdi. Meta o'rnatilmaganmi? Yo'q, o'rnatilmagan ekan mana do'stlar. Ko'rindigim umiddaman. Aka, to'g'risini aytasiz. Tirichilikmi, egalardanmi? O'zimi nomimdan boshlaydi. Egalardan. Zadniy vid kamera, передний kameralar bilan jihozlangan ekan, ha? Navorot ishli mashina. Narxini qancha deyapsiz? 9000 deyapsiz. Jitcha tikka aytyapsiz aka, yo'lda qilaylik, bozor tashab qoldi-yu, sal yo'lda qiling aka. Yo'lda qilamiz. Qanchaga bermadingiz aka? Hali kelishmadi aka. 9000 dizmi? 9000 kami bor-da, endi kelishib. Yo'lda qilib kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Aka, 7.5 naqd sanasa ketadimi? Bir so'rab ko'rdik. 7.5 beriladi. 8000 ga deyishdi, o'ylandim aka. 8000 ga ham bermadingiz. O'ylandim. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga, barterga? Yo'q, barterga 2018. Faqat naqd pulga kelishiladi. Variant bo'lsa ham kelishib beraveradi, variant yo'q. Necha oygacha? Endi odam puliga qarab beriladi. Puliga qarab turib, yo'lga 4000 puli bo'lsa, 4000, 3000 puli bo'lsa beriladi. Xudo xolasi yo'lda qilib kelishtiriladi. Bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Mashinalarimiz uchun mana navbatdagi Cobalt avtomashinasi nechinchi yil aka? 2014-yil toza deyilyapti. Xo'p, yurganlari qancha? 170 ming yurgan, yurish turishi joy-joyida, hadoylari yaxshi. Razvallarichi? Hamma yo'li yaxshi, mana do'stlar. Holati mana 178 ming km yurgan, ikkinchi payisi. Mana do'stlar, oyna ko'targichlari oldi orqa ko'taradi, xudo xolasa. Old orqasini ossak, kobriklarni olib kelgan ekan. Kobrikini ham kelsak, qo'shib beraverasizmi? Kobrigi bormi? Qo'shib beriladi-da, kobrigi bormi? Kobrik. Ayoq tagiga tashlaygan. Yo'q ekan. 1.5 abion motor, 3-3 pakelene reduktorimiz, ABS tormoz yo'q, ha? Akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda, kondisionerlari bor, yaxshi. Rasxoti yo'q motorda? Rasxoti yo'q, xudo xolasa. Kraskasi necha foiz aka? Toza. Petno rextopka? Yo'q. Hozir orqalarini parturnikliklari bor ekan do'stlar. 90 ta temir bilan o'rnatilgan. Zapaskalari yaxshi holatdami? Ham yo'q, yaxshi. Narxini qancha deyapsiz aka? Oxiri 7.5 ga beriladi. Boshqa mashinaga barterga ham kelishamizmi? Yarim pulimiz naqd qolganini bank orqali
Variantga 1 yilgacha variantga berasizmi? 6 oygacha variantga beriladi. Ha. Nech pul pulimiz bo'lsa variantga qilib berasiz? 4000 5000 bo'lsa kelishtirib berilar xudo xolasa. Aka puli ozroq obunachilarimiz ham bor-da. 3000 berib kelishsa ham bo'ladimi? 3.5 ming. 4000 yo'g'ida, eng past 4000. Eng past 4000. Yo'lda qilib kelishtirib beralar, bo'lmasa. Xudolasa. Bankdan arzon tushadi. Xudolasa. Bozoringiz bersa aka, sog' bo'ling. Turaga obunachilarimiz uchun Epic avtomashinasi, ko'ringlarchi do'stlar, holati ideal holatda 2010-yil dedingizmi aka? 2010-yil yurgani qancha? 160 ming yurgan, balonlari yaxshi, hadavoylari yurishtirishi yaxshi. Razvallarichi? Yaxshi. Avtomat do'stlar bo'lganda ham yaxshi holatda mana. 3-chi pozitsiya luklari bor. Mana chixollari juda ham yaxshi. Monitor mana. Xo'p, orqasi oldi ko'rsak, poliklar tashalgan. Komfort, yumshoq mashina. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Zadniy vid kamera, передний kameralar bilan jihozlangan ekan. Orqasini ochib qo'yasizlarga, mana bu tomondan ko'rinishlari. Hozir biz oldini ko'ramiz do'stlar. Chugunmi motor? Chugun motor, motor bo'lgan-a? Motor bo'lgan, olib ketgandan chiqqanmi? Olib ketgandan chiqqan. Xo'p, akkumulyatorlarimiz bo'limining holatda yaxshi. ABS tizimimiz, Eurotor gazimiz 4-inch pakalini o'rnatilgan. Akkumulyatorlarimiz yaxshi aka. Yaxshi. Xo'p, kraskasi necha foiz aka? 60% kraska. 60% qaysi detalda? Tom lampasi. Aka, to'g'risini ayting, tirichilikmi yoki tirichilik. Ochilmadimi orqasi? Ochilmadi. Zapaskasi bormi? Ochib ko'rsatib beringlar, xudo xolasa. Xudo xolasa. Yevrotor italyanski gazlari bor. Narxi qancha deyapsiz aka? 6.5 ming kami bor. Aka, naqd xaridorimiz bor. 2.5 ming puli naqd. Qolganini bo'lib berishgacha kelishamizmi? Variantki imkoniyati bor. Xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga kelishish imkoniyati bor. Nasiya savdoga kelishish imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlaringizni bersangiz, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana Malibu avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 2-chi pozitsiya. Очень редкий chiqqan pozitsiyasidan do'stlar. Xo'p, balonlari yaxshi, hadavoylari yaxshimi aka? Yurish turishi joyida, xudo xolasa. Xo'p, mana mexanika pozitsiyada, 2-chi pozitsiya aerobaklari, mana koja aralash material sidinalari do'stlar, ko'rindigan umiddaman. Mana yoppa ko'rinishlari. Yurganlari qancha ekan aka? Aka? Yurganlari qancha? 190 ming kilometr yurgan. Hop, ochiroq qol. Ochil. Mana do'stlar, motor holati yaxshi deyishdi. Hop, Eurotor italyanski gazlarimiz, akkumulyatorlari yaxshi aka. Yaxshi. Yaxshi, xudo xolasa. ABS tizimi umuman joy-joyida, ham yo'g'i, konditsionerlari bor, ham yo'g'i ishlaydi deyishdi. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari do'stlar. Hozir bir boshdan ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Mana do'stlar, parturonliklari bor. Qalampirning jasi. Mana zapaskalari yurgan tushgan, yetib olishga bemalol yetadi. Hozir 100 talik temirmet o'rnatilgan. Holati yaxshi. Jemchon musvet, musvet deyladim shunaqa. Belli jemchon, belli jemchon. Narxini qancha deyapsiz aka? 11 ming. 11 ming kami bor. Endi yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Aka, qancha deyapsiz, so'rashasiz? Qancha deyga bermadingiz? 11. 11 ga bermadingiz. Yo'q, 11, 10.5 ga bermadim. 11, 10.5 ga berilmadi. Boshqa mashinaga, barterga? Yaxshiroq mashinasi qolardi. Yengilroq mashinaga kelishilaveradi, xudo xolasa. Yarim pulimiz naqd o'tirib, 6000, 7000 pulimiz naqd o'tirib qolganini o'zaro nasiya savdoga kelishish imkoniyati bor. O'zaro 1-2 oyga ajlanasa, bunga ham kelish. Ajlanaga ham imkoniyati bor, nasiya savdoga ham imkoniyati bor ekan. Kecha kommentariyada yozgandilar, nasiya savdodan ham so'ranglar deyishgandi. Nasiya savdodi, bankda yo'qotib, nasiya savdodi so'raymiz endi. Sog' bo'lasizlar, bozorlaringizni bersangiz. Obunachilarimiz uchun navbatdagi Epic avtomashinamiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi. Mashina nomeri bilan qo'shib bering aka. Yo, nomeri sotilmaydi. Nomeri sotilmaydi, qo'shib berilmaydi. O'zida qimmat bo'ladi.
Ana bu masa o'zidan qimmat ekan nomerlari. Ana bu tomondan ko'rinishlari. Yurgani qancha aka? 165 ming motor bo'lgan, bo'lmagan? Abdul Yemerkan do'stlar, balonlari yaxshi, hadovlari? Hadovlari yaxshi. Xudo xolasa bir qator ko'rib olar ekansizlar. Mana ichki holatlari do'stlar, mana yotda ko'rinishlari. Mana ikkinchi payisda mexanika bo'lganda ham yaxshi. Juda ham bejirim ishlangan. Bu tomondan ko'rish. Italyanski Eurode gazlarimiz bor ekan do'stlar. Hozir oldirganini ham ochib ko'rsataman. Hop. Aka shuni o'tib olaman, ha? 1 minut. Hop. Oldirganini ko'rsatsam, mana ichki holatlari. Mana do'stlar. Hop. Chugunli motor, ha? Chugunli motor ochilmagan. Ochilmagan. Xudo xolasa. Tangani qo'yib turib tekshirib olinglar, xudo xolasa. Qiltatgan joyi yo'q, ha? Yangi akkumulyator, ABS sistema, Eurotor gazimiz bu tomonda, do'stlar. Yaxshi holatda. Kraskasi. Toza kraskasi. Shilingan, qirilgan joylari yo'q. Toza ekan, do'stlar. Aka, narxini qancha deyapsiz? 7.5 ming kami bor. Nasiya savdoga ham kelishamizmi? Naqd pulga kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga-chi? Kelishaveramiz boshqa mashinaga. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor, xudo xolasa. Qanchaga bermaysiz aka? Hozir kirdim. Birinchi bozori. Egalaridan? Egalaridan. Bozoringizni bersak, sog' bo'ling. Do'stlar, mana Captiva so'rag'i obunachilarimiz uchun Captiva avtomashinasi nechinchi yil aka? 2010 yılda ishlab chiqarilgan birinchi paysa do'stlar. Balonlar holati yaxshi, hadovlari yaxshimi? Hadovlari yaxshimi? Razvallari yaxshimi? Rasxot yo'q, razvallari yaxshi. Yurgani qancha diz aka? Yurgani qancha diz? 230 qancha ham yurgan ekan? Hozir tablo almashganmi? Almashmagan o'ziniki, ha, radnoy, ha. Mana avtomat tiptroniklik barlarimiz, nimalarimiz, abagrev sidinalarimiz, do'stlar, luklar bor. Xolasa zadni vid передний kameralar bilan jihozlangan. Oldini ochsak, polinglar tashalgan. Aka, trichilikmi egalardanmi? Egalardan, dehqonlardan. Hop, motor rasxoti yo'qmi? Yo'q, 3.2. 3.2 avion motor, propan motor ekan, do'stlar. Hop, kondisioner. Hop, akkumulyatorlarimiz yaxshi, xolasa. Yangi gidrolikalarimiz. Mana. Reduktorlarimiz, do'stlar. Kraskasi nech foiz? Kraskasi toza. Davinski ham beraverasiz. Davinski ham beraverasiz. Xudo xolasa davinski ham beraverar ekan. Ishonchli odam bo'lsa bo'ldi. Podnoshkalarimiz bor. Bo'lganda ham yaxshi. Tayyor ekanda Rossiya qatnashga yo'l ochilsa. Xudo xolasa. Mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari, zadni vid kamera. Yo'q, qatnagan Rossiyaga. Mana do'stlar. Arendaga Damas o'tamiz. Hozir radio tayda ekanman, jindek ovoz bo'lyapti. O'shancha qochib olaman nar yoqqa, imkon borcha. Aka, Rossiyaga chiqqanmi yoki o'sha yerda yurganmi? Yo'lda yurgan. Behijolat, xudo xolasa, yo'ldagilar kelishtirib beriladi. Ko'rib olmadim. Xudo xolasa, narxini qancha deyapsiz aka? Narxini endi 11. 11 yaqinlashtirib aytayapti. Kami bor. Kami bor. Aka, naqsan emas. Naqsan emas. Ya'ni jazmani bor. 8 ga berasizmi? Yo'q, yo'q, aka, 9.5 ga ham berilmaydi. 9.5 ga ham berilmaydi. Qanchaga bermaysiz? 10 tepasida gaplashamiz. 10 tepasida gaplashlar. Birinchi bozori? Birinchi bozori. Boshi chiqqan, karantindan oldin olib chiqqanmiz. Bir marta olib chiqqanmiz. Bu ikkinchisi chiqdi. Ikkinchi bozori, xudo xolasa. Hali qilgan yo'q, ya'ni jazmani. Yo'q, hali nima qilmadim. Boshqa mashinaga barterga? Ko'ramiz, kelishib bo'lsa. Yarim pulimiz naqd, uni ajdaniyasi? Yo'q, yo'q, variantga yo'q, naqd. Nasiya savdoga? Faqat naqd. Bank orqali nasiya savdoga. Ha, uni qilishimiz mumkin. Imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Xudo xolasa. Bozorlaringizni bersang aka, sog' bo'lasizlar. Navbatdagi Captiva avtomashinamiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi holatda. Yurgani qancha aka? 200 ming yurgan. Motor sozmi? Yurish turishlari yaxshi. Zakonli. Mana bu tomondan ko'rinishlari ikkinchi payis ekan-da. Shunaqami? Yo'q, birinchi payisda. Paysasi so'rayapsizmi? Ha, paysasi. Bir birinchi payisda, mana do'stlar. Avtomatik korobka, abagrev sidinalari, chixollar taqib qo'yishgan ekan, chiroyli qilib. To'tta odam chiqmagan hali. Ana bo'lmasa. Aka, to'g'risini ayting, tirichilikmi egalardanmi?
egalardan dehqonlardan. O'zingiz nomingizda. Behijolat kraskasi? Toza. Toza. Petnor yoq topga? Qanaqa bu? Chiqarmaganmiz o'shanda axtirib. Ko'rsatib ko'ring bir chey. Ha, mana. Bu yerda. Bu yerda ekan do'stlar. Boshqa joyda yo'q. Agar top qolsa, aka, lavz 500 dollar o'tib berasizmi? Agar topsak, o'tib berasiz, savdo olasiz. Hop, gidrolika, berkor akkumulyator. Kareski akkumulyatorlar. Xudo xolasa yangi. Bir oy bo'lmadi, kondisionerlari bor, 3-2 avion motor. Hop, ABS tizimlari bor. Umuman rasxot yo'q motor tizimida. Xudo xolasa. Mana orqasini hozir ko'rsataman. Hop. Nima bor edi? Ha, propan ma'lum bor ekan. Bu ham Rossiya qatnasa bo'lavar ekan-da. Rossiyaga chiqmagan. Shu yerda shahar ichida yurgan mashina. Narxini qancha deyapsiz aka? 10.000 kami bor. Qanchaga bermaysiz aka sir bo'lmasa? Kelishaveramiz har bir. Riyani jazmani bor aka. Tikka aytmaysiz, narxini tushirib berasiz. Kelishaveramizmi? Xudo xolasa. Qanchani atrofida? Telefon qo'linglar. Telefon qilishaversin, yo'lda qilib kelishtirib beringlar ekan. Boshqa mashinaga barterga, nasiya savdoga. O'zaro ajdanagachi. Faqat naqdga kelishlar xudo xolasa. Shuncha pulini ham orzu qilaman. 10-15 kunda bitadi nasiya savdoga Bangkokdan. O'sha bizga pul sana berib ketsa bo'ldi aka. Xudo xolasa kelishib olishimiz mumkin. Hamma tex pasportlar, yangi gazlarga chaqib berganmiz. Gazdan 200 ming qo'y, yaqinda qo'ydik. Biroq yaqinda qo'yildi. Propan. Bizinda yurgan. Ha, bizinda yurgan. Xudo xolasa. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling.